shuni aytib o'tish kerakki, boshqa demak, o'ta kambag'al va yoki o'rta darajadagi mamlakatlarda kambag'allik 9-6% edi. Demak, O'zbekistonda aynan bu ko'rsatkich nisbatan yuqori. Kunida demak 2 dollardan sal kamroq topadigan aholi soni demak qashshoq yoki o'ta kambag'allar soniga kiradi. Shuni to'g'ri tushunib olishimiz kerak. Aynan kambag'allik haqida gapirganda turlari har xil bo'ladi. Aynan demak vazifa shundan iboratki, iqtisodiy o'sishni kambag'allikka ta'sirini o'tkazish kerak. Demak, iqtisodiy o'sish evaziga kambag'allar sonini kamaytirish. Bu uchun maxsus dasturlar kerak. Kambag'allikni yengishda bir qanaqadir universal retseptlar bor. Aynan qaysidir nimadir qilish kerak, qaysidir qadamlarni qo'yish kerak, aynan kambag'allikni yengish uchun. Aynan kamroq topayotgan daromad topayotgan odamlardan kamroq soliq olinadi, ko'proq daromad topayotgan odamlardan ko'proq soliq olinadi. Mehnat muhojirlari O'zbekistonga yuborilgan pullar yuborilmay qolsa, ular yubormasa agar o'sha pullarni O'zbekistonga, O'zbekistonda kambag'allik darajasi oshadi. U soni, demak, kambag'allik darajasi aynan 16.8% bo'lishi ehtimoli bor. Assalomu alaykum. Sizni ko'rib turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugun suhbatimiz kambag'allik mavzusiga bag'ishlanadi. Dastlabki savolim quyidagicha. Jahon banki ekspertlari tomonidan 1990-yilda kambag'allikni o'lchash metodikasi taklif etilgan. Ana shu metodikaga ko'ra, kambag'allik ko'rsatkichini o'lchashning asosiy mezonlari nimalardan iborat? Assalomu alaykum. Avvalambor katta rahmat taklif uchun. Bir nechta O'zbekistonga tegishli aniq raqamlarni birinchi aytib o'tmoqchiman. Aynan masalan 2018-2019-yillarga qarasak, Jahon banki O'zbekiston bo'yicha kambag'allik raqamlarini, kambag'allar sonini berib o'tgan. Shu raqamlarga asoslanib aytish mumkinki, 2017-yilda kambag'allik O'zbekistonda Jahon banki ma'ruzasiga asoslangan holda 11.9% bo'lgan. 2018-yilda bu ko'rsatkich 11.4%ga tushgan. Demak 5% punktiga tushgan. Shuni aytib o'tish kerakki, aynan Jahon banki odatda hukumat taqdim etgan statistik ma'lumotlarga asoslanib bu raqamlarni beradi. Demak, bu raqamlar bo'yicha aynan biz 2018-yilda shu vaziyatda edik, aynan shu ko'rsatkichlarga biz erishdik. Yana shuni aytib o'tish kerakki, boshqa demak o'ta kambag'al va yoki o'rta darajadagi mamlakatlarda kambag'allik 9-6% edi. Demak, O'zbekistonda aynan bu ko'rsatkich nisbatan yuqori. Mezonlarga keladigan bo'lsak, bu yerda asosiy demak kambag'allik haqida gapirganda biz shuni tushunib olishimiz kerakki, aynan o'ta kambag'allik ko'rsatkichi bor. Bu demak extreme poverty masalan deyiladi. Keyin yana tengsizlik bir tushunchasi ham bor. Aynan demak o'ta kambag'al yashamayotgan, lekin masalan o'sha Jahon bankining ko'rsatkichlari bo'yicha 3.20 dollar kuniga yashaydigan aholi soni, demak o'rta bir ko'rsatkichda o'rta hol yoki qashshoq emas, kambag'al desa bo'ladi shu aholini.
yoki masalan biz o'tda kambag'allik, qashshoqlik haqida gapirsak, demak kuniga kunida demak 2 dollardan sal kamroq topadigan aholi soni demak qashshoq yoki o'ta kambag'allar soniga kiradi. Shuni to'g'ri tushunib olishimiz kerak. Aynan kambag'allik haqida gapirganda turlari har xil bo'ladi va kambag'allik deganda aynan shu turlarni demak e'tiborga olib kambag'allik haqida gapirish kerak. Aynan shu yildan boshlab Jahon banki har 2 yilda kambag'allik va yalpi farovonlik ma'ruzasini e'lon qilib boradi. 2018-yilda, ya'ni so'nggi bor e'lon qilingan ma'ruzada O'zbekiston bo'yicha qanday prognozlar, qanday ma'lumotlar keltirilgan? Da avvalambor shuni aytish kerakki, men yuqorida aytib o'tganimdek, kambag'allik tushgan, demak 0.5 foiz punktga tushgan O'zbekistonda 2018-yilda. Bu ko'rsatkich aytib o'tgandek 11.4% va umuman olganda iqtisodiy o'sish bilan bu masalani bog'lasak, aynan kambag'allikni yengish va iqtisodiy o'sishni ta'minlash masalasida bizda O'zbekistonda aynan iqtisodiy o'sish Jahon banki ko'rsatkichlari va taxminlari demak bashoratlari bo'yicha bizda O'zbekistonda 5.9% deyarli 6% va yana kelgusida demak hozir 5.7% kelgusida 2023-yilda hattoki keyingi yilda ham shu yil yoki keyingi yil 6%gacha iqtisodiy o'sish bo'ladi. Bu eng yuqori ko'rsatkichlardan biri. Bu tabiiy hol. Tabiiy hol deganim shundaki, demak rivojlanayotgan mamlakatlarda aynan shu sur'atlarda iqtisodiy o'sish bo'lishi kerak. Bo'lmasa nimadir noto'g'ri qilayotgandek bo'ladi u mamlakatda. Demak, bu iqtisodiy o'sish bu juda yaxshi ko'rsatkich, uni o'zining omillari bor, lekin sizni savolingizga qaytadigan bo'lsak, aynan iqtisodiy o'sish kambag'allikka ta'sir qilmay qolishi ham mumkin. Bu holatlar ham bor. Dunyo tajribasida ham, boshqa rivojlanayotgan mamlakatlarda ham aynan demak vazifa shundan iboratki, iqtisodiy o'sishni kambag'allikka ta'sirini o'tkazish kerak. Demak, iqtisodiy o'sish evaziga kambag'allar sonini kamaytirish. Bu uchun maxsus dasturlar kerak. Bu haqida yana gaplashishimiz mumkin va umuman olganda Jahon bankini ham va umuman boshqa tashkilotlarni ham iqtisodiy O'zbekiston iqtisodiy o'sish va O'zbekistonda aynan kambag'allar sonini kamaytirish bo'yicha pozitiv prognoz aslida, hattoki Jahon banki va Birlashgan Millatlar Tashkilot taraqqiyot dasturi aynan kambag'allikni yengish uchun maxsus dastur tashkillashtirishmoqchi, O'zbekistonda aynan yo'lga qo'yishmoqchi. Mana o'zingiz aytib o'tyapsiz, yuqoridagi dastur, ya'ni O'zbekistonda kambag'allikni kamaytirish dasturini ishlab chiqish rejalashtirilgan. Aytingchi, ana shu dasturda aynan qaysi yo'nalishlarga ko'proq e'tibor qaratilishi kerak? Endi albatta bu dasturda, bu dasturni ishlab chiqishda hukumat tomonidan ham, xalqaro tashkilotlar tomonidan ham mutaxassislar ishlashadi. Avvalo albatta ularning ishini biz ko'rishimiz kerak. Ular aynan iqtisodiyotimizni juda yaxshi tushunadigan odamlar, mutaxassislar bo'lishadi. Shuning uchun oldindan qandaydir ularga maslahat berish menimcha biroz noto'g'ri bo'ladi, lekin o'zimni fikrlarimni aytib o'tmoqchiman shu fursatdan foydalanib. Albatta kambag'allikni yengishda bir qanaqadir universal retseptlar bor. Aynan qaysidir nimadir qilish kerak, qaysidir qadamlarni qo'yish kerak aynan kambag'allikni yengish uchun. Birinchisi, bu albatta mehnat bozorida ish joylarini yaratish. Bu eng haligi oddiysi emas, bu aslida juda murakkab ish, lekin eng avvalgi ish, eng birinchi navbatda qilinadigan ish shu bo'lishi kerak. Ish joylarini yaratilish, u ish joylari albatta ishlayotgan odamga demak yetarli darajada daromad olib kelishi kerak. Chunki ish joylari haligi nomiga yaratilib qo'yib, juda kam maoshga yaratilib qo'yilgan ishlar kambag'allikni yengishda yordam bermaydi. Bu ham menimcha bu fakt, bu haqda gapirish ham shart emas. Ikkinchi masala bu ijtimoiy dasturlar.
ijtimoiy dasturlar bo'lishi kerak, aynan sog'liqni saqlash bo'yicha, ta'lim bo'yicha, demak, kasbga yo'naltirish bo'yicha aynan bu dasturlar bo'lishi kerak va bu dasturlarda ishtirok etish aynan kambag'al yoki kam ta'minlangan aholi bu dasturlarda birinchilardan bo'lib ishtirok etish imkoniyatiga ega bo'lish kerak. Bu albatta davlatni qiladigan ishi. Keyin aynan kambag'allikdan odamlarni olib chiqish masalasida aynan davlat dasturida ham bu narsa ko'rsatilgan. Moliyaviy savodxonlikni amalga demak, moliyaviy savodxonlikni o'qitish, rivojlantirish bu menimcha hammaga kerak bo'lgan narsa. Buni ham amalga oshirsa bo'ladi. Bu ham bir instrument bo'lishi mumkin, chunki masalan moliyaviy savodxon bo'lgan, savodi yetadigan yuqori darajada bo'lgan har qanday inson aynan bankka borib kredit olishni biladi, o'zining ishini, masalan, shaxsiy biznesini ochishi mumkin bo'ladi va mana bu yerda biz uchinchi juda muhim bir omilga hozir kelyapmiz. Bu ham bo'lsa, aynan kichik va o'rta biznesni rivojlantirish. Bu degani biznes muhitini yaratish va yaxshilash mamlakatda. Hozir bilasizlar, jahon, yana Jahon banki reytinglariga qaytamiz. Biznes ochish bo'yicha O'zbekiston 8-o'rinda turibdi. Lekin shuni ham aytib o'tish kerak, biznes ochish bilan ish masalan bitmaydi. U biznesni kichik bo'ladimi yoki o'rta biznes bo'ladimi, yirik bir kompaniya, korxona bo'ladimi, albatta yuritish kerak va umuman olganda biznesda xato qilish, umuman olganda qayta masalan moliyalashtirish manbaliga ega bo'lish bu masala juda ham oson, yengil bo'lishi kerak va ish yuritish ham masalan mana shu yerda moliyaviy savodxonlik masalasida yaxshi bir imkoniyat ko'ryapman. Moliyaviy savodxon demak, odamlar biznes ochmoqchi bo'lsa agar, aynan demak biznes yuritishda ham muvaffaqiyat darajasi yuqoriroq bo'ladi u odamlarda. Lekin shuni ham aytib o'tish kerak, bu bozor iqtisodiyotida hamma ham masalan samarali biznes yurita olmaydi, kimdir xato qiladi, biznesni yopishga to'g'ri keladi. Lekin yana bir bor aytaman, aynan biznes muhitida men xohlardimki aynan demak shu xatoni bir narxi bo'ladi o'ziga yarasha, o'sha bir tan narxi o'ziga yarasha bir pastroq bo'lsa, demak biznesni yengilroq, yana yengilroq ochib, kerak bo'lsa xato qildimi yopib yana ochish imkoniyati bo'lsa. Biz yana hozir O'zbekistonda innovatsiyalar haqida ko'p gapirilyapti, aynan innovatsion biznes ochilishda, innovatsion biznesda aslida shu muvaffaqiyat bir darajasi juda past bo'ladi. 1-2-3% biznes masalan innovatsion bizneslar bir foyda keltirib aynan yaxshi yuritilishi mumkin, muvaffaqiyatli yuritilishi mumkin, qolgani muvaffaqiyatsiz bo'ladi. Bu ham tabiiy hol, bunga ham tayyor bo'lish kerak va bu ishda ham demak masalan aynan biznes muhitini yaxshilash da O'zbekistonda hali talaygina ishlar bor, qilinishi kerak bo'lgan. Bu ham masalan bu shu jihatdan yaxshilansa aynan ish joylari yana yaratiladi, demak pul kapital bo'ladi odamlarda va shu jihatdan biz yana aynan kambag'allikni kamaytirish imkoniyatimiz bo'ladi. Kambag'allik ko'rsatkichini kamaytirishga erishgan xorijiy mamlakatlar tajribasidan misol tariqasida keltira olasizmi? Bu tajribalar juda ko'p. Masalan biz rivojlangan mamlakatlarni bilamiz, masalan Yaponiya, Koreya o'z vaqtida 40-50 yil avval unchalik boy mamlakatlar bo'lmagan, ba'zilarda hattoki urushlar ham bo'lgan. Masalan Yaponiyada shu holat bo'lgan, yo Koreya ham unchalik rivojlangan davlat bo'lmagan, mana Singapurni ko'p demak misol tariqasida keltirishadi. Lekin man masalan rivojlanayotgan, hozir rivojlanayotgan mamlakatlarda boshqa misollarni man keltirmoqchi edim. Biz masalan Janubiy Afrika yoki Hindistonga boqsak, bu juda ham o'ziga ham bu ikkita bir har xil bir iqtisodda Hindistonda masalan juda bir yirik
مملکت اقتصادی هم جده کتی کمبغل سانی هم جده کوب یو که جنوبی افریقه ده جنوبی افریقه بیم رواج دیند کم بریکس مملکت لگه کرید کم کرگیم بر مملکت او یرده کمبغلر سانه اینن شو رواج لنش ایوازیگه کمیگن انچه گینه لیکن خاضر گیچه بربر معمال بار Aniq bir misolni hozir bu savolni nimaga berdim? Aynan shu tajribalarni qaysi jihatlardan O'zbekiston foydalana olishi mumkin? Ya'ni qanaqadir o'xshash bir jihatlari borki, aynan shu modelni aytdingiz-ku, shunaqa qadamlar borki, kambag'allikni yengish uchun o'sha qadamni qo'ysak, kambag'allik ko'rsatkichi pasayadi deb. Xuddi shunga o'xshab, u yerdagi qaysi jihatni qo'llasak, bizda ham shu kambag'allikni kamaytirishga ta'sir ko'rsatadi. Bir de nazariyada ham amaliyotda ham bir ozgina nima bordi. Turli fikrlar bor. Nima birinchi nima bo'lishki, iqtisodiy rivojlanishmi, keyin masalan ijtimoiy dasturlar, bu ta'lim bo'ladimi yoki meditsina dasturlari bo'ladimi, tibbiyot dasturlari, nima birinchi kelishi kerak? Iqtisodiy rivojlanish evaziga bu bo'layaptimi yoki aynan biz masalan ma'lum bir sarmoyalarni aynan tibbiyotga, tibbiyotni yaxshilashga yoki ta'limni yaxshilashga biz sarmoya kiritsak, aynan bizda iqtisodiy o'sish bo'ladi. Meni nazarimda aynan demak, Jahon bankiga o'xshagan tashkilotlar aynan shuni tavsiya etadiki, sarmoya kiritsangiz, albatta, demak, inson kapitaliga, aynan ijtimoiy dasturlarga kiritinglar, ta'limga, undan keyin tibbiyotga, albatta, sarmoya kiritsangizlar va undan keyin yana masalan yana instrumentlardan biri minimal daromadni, minimal maoshni darajasini ko'tarish, aynan demak, minimal o'sha iste'mol savatchasi deyiladi. Uni aynan shu savatchani boyitish va umuman minimal bir daromadni ko'tarish. Buni masalan turli yo'llar bilan qilsa bo'ladi. Aynan to'g'ridan-to'g'ri sarmoya kiritish mumkin, masalan, tibbiyotga yoki ta'limga. Bir soliq nuqtai nazardan agar soliq siyosati ba'zi mamlakatlarda progressiv shkala mavjud. Aynan kamroq topayotgan, daromad topayotgan odamlardan kamroq soliq olinadi, ko'proq daromad topayotgan odamlardan ko'proq soliq olinadi. Juda murakkab tizim bo'ladi odatda, lekin shu bilan birga murakkab bo'lgani bilan aynan adolatli tizim. Va kamroq topayotgan odamlarga, demak, aynan ko'proq pul qolishi ularni uy xo'jaliklarida, ularni oilalarida va shu pullar evaziga aynan bolalariga ko'proq sarmoya kiritib o'sha oilalarda aynan kambag'allik darajasidan chiqib ketish imkoniyati bo'ladi. Bu juda ham murakkab savollar, bu haqda ko'p va yaxshisi hali juda nima ikir-chikirga e'tibor berib gapirish va fikrlash kerak va bizda aynan shu bizga hozirgi paytda to'g'ri keladigan modelni topa olish hozir bizni vazifamiz, ma'lumki shunaqa deb o'ylayman. Chunki aynan siz bergan savolingizda qaysi mamlakatdan olsak bo'ladi? Qaysi mamlakatda yaxshiroq ishladi? Mani javobim shunaqa bo'ladiki, bu yerda one size fits all degan, bu demak, hammaga to'g'ri keladigan bitta bir yaxshi zo'r universal model yo'q. Masalan, meni bilishimcha Yevropa mamlakatlarida, mana Slovakiyada juda yaxshi, juda samarali dastur bo'ldi. Aynan kambag'allikdan odamlarni olib chiqish. Bular nima qanday qaysi iqtisodiy siyosat evaziga, qanday iqtisodiy siyosat evaziga bunga erishdi? Aynan ijtimoiy dasturlarni ko'paytirib, ishsizlarni o'zgarayotgan mehnat bozoriga moslashtirish dasturlari, bu davlat dasturlari yoki masalan aynan maktablarda yoki oliy o'quv yurtlarida, demak, ko'proq maktablarda aynan bepul ta'limni ta'minlab berish.
Aslida olganda meni fikrim shunday iboratki, bepul albatta narsa yo'q, there is no free lunch amerikaliklar aytgandek. Bu ko'proq bu davlat puli, bu demak davlat puli byudjeti degani, bu aynan soliq to'lovchilarning puli. Bu yerda davlatning vazifasi aynan tengsizlikni nisbatan ta'minlab, tenglikni nisbatan ta'minlab berish, aynan mavjud resurslardan oqilona foydalanib, adolatni ta'minlash jamiyatda. Bu iqtisodiy, demak, adolat bo'lsa agar, aynan bu o'sha ikkinchi muammo. Birinchi muammo bu aynan biz gapirgan o'ta kambag'allar haqida. Bu masalan ularning soni aynan O'zbekistonda 10-15% deyilyapti. Menimcha aynan shu o'ta kambag'allar haqida gap ketyapti, 10-15% deganda. Lekin boshqa yana muammo bor, bu aynan tengsizlik jamiyatda. Umuman dunyoda ham ko'rsangiz, aynan statistika bo'yicha atigi 1% menimcha aholi juda boy yashayapti va anchagina aholi juda kambag'al yashayapti, aynan qashroq desa ham bo'ladi, lekin uni o'rtasida hali juda ham katta bir aholi soni o'rta aholi shu yerdan ko'rsa bo'ladiki, juda farqi katta, juda boylar bilan juda kambag'allarni va umuman rivojlangan mamlakatlarda ham buni sanab o'tsa ham bo'ladi. Bitta misol AQSh, masalan o'sha aynan tengsizlik juda masalan yuqori, buni hamma biladi. Yevropa mamlakatlarida aynan davlat ko'proq ijtimoiy davlat, ijtimoiy davlat va u yerda albatta aynan ijtimoiy benefitlar, ijtimoiy dasturlar yaxshiroq ishlaydi, umuman davlat roli ham yuqoriroq va aynan mana shu tengsizlikni bir oz hali tenglikka olib kelish mexanizmlari yaxshiroq ishlaydi aynan shu ijtimoiy dasturlar evaziga. Intervyu boshlanishidan oldin juda ham qiziq fikrlarni aytdingiz. Jahon bankining so'nggi ma'ruzalaridan biri bu O'zbekistonni tenglab degan ma'ruza. Shu ma'ruza haqida fikrlaringizni ham bildirib o'tsangiz. Bunda qanaqa ma'lumotlar berilgan edi? Aynan shu kambag'allik bo'yicha, uni qisqartirish bo'yicha. Juda yaxshi savol, katta rahmat bu savolingiz uchun. Bu William Zeitsni boshchiligida aynan o'sha kambag'allik iqtisodiyoti mutaxassisi William Zeits Jahon bankida ishlaydigan, uni boshchiligida ishlab chiqilgan va amalga oshirilgan katta dastur ma'ruza bo'lib chiqdi. Bu katta bir tadqiqot bo'ldi. Tojikistonda ham xuddi shunday tadqiqot bor edi. Masalan, O'zbekistonda ham mana listening Uzbekistan degan tadqiqot, aynan mazmuni shundaki, bu tadqiqot 4000 dan ko'proq uy xo'jaliklarida aynan demak migrantlar bor. Va migrantlar chet mamlakatlarga, muhojirlar, mehnat muhojirlari chet mamlakatlarga borib, aynan pul jo'natgan uy xo'jaliklaridan olib borildi va oylab davomida keyin telefon orqali ham aynan shu uy xo'jaliklarga borib, o'sha yerda istiqomat qiluvchi mehnat muhojirlar oilalari bilan gaplashildi. Juda murakkab va birinchi marta menimcha o'tkazilgan bir katta ma'ruza bo'ldi, katta ma'ruza bo'ldi, katta tadqiqot bo'ldi. Nimasi uni xulosasi shundayki, xulosa shundayki, aynan mehnat muhojirlari O'zbekistonga yuborilgan pullar yuborilmay qolsa, ular yubormasa agar o'sha pullarni O'zbekistonga, O'zbekistonda kambag'allik darajasi oshadi. U soni, demak kambag'allik darajasi aynan 16.8% bo'lishi ehtimoli bor. Boshqa gipoteza ham bor. Bu tadqiqotda u ham bo'lsa, aynan mamlakat chetda bo'lsa, chetdagi mehnat muhojirlari mamlakatga qaytadigan bo'lishsa va aynan bizning mahalliy mehnat bozorimizda ish topadigan bo'lishsa, unda agar nisbatan yaxshi nisbatan yaxshi maosh oladigan bo'lishsa, kambag'allik soni hozirgi 2018 yilda ko'rsatilgan 11.4% deb aytdim,
shu ular muhojirlik qaytib O'zbekistonga qaytib ishlasalar va maosh topsalar 12-12.2%ga ko'tarilar ekan. Baribir ko'tarilib bu baribir ko'tarilish bo'ladi. Demak, bu yerda xulosa yana shundaki, aynan tashqi migratsiya bu juda ham muhim omil bizni mehnat bozorimizda, chunki O'zbekistonning mehnat bozori hozirda unchalik demak yetarli darajada umuman olganda yetarli darajada ish joylari bilan ta'minlab bera olmayapti ish joylarini. Hattoki shu tadqiqotda yozilganki, aynan mehnat bozori zaifroq va yana demografik bir sabablarga ko'ra albatta yetarli darajada 10 minglab, 100 minglab ish joy yaratib bera olmayapti. Shu jihatdan aynan tashqi migratsiya hozir O'zbekistonga bir pozitiv qandaydir omil bo'lib turibdi. Iqtisodiy tomondan ham, aynan ijtimoiy tomondan ham, chunki ish mahalliy aholi demak to'lig'icha mehnat bozorida o'ziga yetarli darajada munosib ish topa olmayapti. Bu masalani aynan shuning uchun men aytdim, birinchi vazifalardan bu aynan ish joylarini yaratish va bu ish joylar aynan demak daromad manbai bo'lishi kerak shu xo'jaliklarga. Chunki aynan shu tadqiqotda yana ko'rsatilganki, mehnat muhojirlari ba'zida bu migratsiyada aynan seasonal migration degan narsa bor. U degani bir ma'lum bir payt mavsumiy qandaydir migratsiya bo'ladi. Aynan masalan Rossiyaga yozda borsa va qishda masalan qaytib kelsa, aynan qaytib ketish paytida ham aynan shu nimani ko'rsa bo'ladi. Qaytib kelganda demak o'sha uy xo'jaliklarini daromadi pasayib ketadi. Demak ular yana masalan mavsumiy aynan kambag'allik darajasidan kambag'allikdan chiqib ketgan bo'lsalar, demak mavsum masalan qish mavsumida yana o'sha kambag'allik darajasi tushib qoladilar. Bu juda ham korrelyatsiya deyiladi. Bu juda ham bir-biriga ta'sir qiladigan faktorlar. Buni albatta e'tiborga olish kerak, buni hamma biladi. Demak, mana bu bir bog'liqlik joyi ham O'zbekiston uchun, va nafaqat O'zbekiston, lekin biz O'zbekiston haqida gapiryapmiz, O'zbekiston uchun juda ham muhim jihatlardan. Bundoq qarasangiz, hozir aynan shu siz aytib o'tgan yaqinda shu tadqiqot qilingan Jahon bankining tadqiqotida ham aynan nimaga sarflanyapti bu pullar degan bir diagramma, bu ko'rsatkichlar ham bor va ko'p o'sha pul ko'chirmalari aynan pullar mehnat muhojirlaridan kelgan mamlakatga kelgan pullar ko'proq demak iste'molga sarflanar ekan, ko'proq ta'limga kamroq nisbatan, ko'proq shu iste'mol, ko'proq uy yumushlarga demak u maishiy qandaydir maqsadlarga ishlatilgan. Boshqa nimalar ham bor, juda qiziq tadqiqotlar bor, aynan to'ylarga ishlatavorlayaptimi degan bir nimalar bor. Bu produktiv bo'lmagan investitsiyalar, sarmoyalar deyiladi. Yo'q, aslida produktiv bo'lmagan investitsiyalarga unchalik ishlatilmas ekan, lekin aynan maishiy yoki iste'mol shu jihatdan da bu shunaqa bir yordam bo'lyapti. BMT taraqqiyot dasturida o'sha 2008-yil, 9-yil biz o'sha ming yillik rivojlanish maqsadlariga qo'shilganimizdan keyin bu statistik ma'lumotlar yana bu davlat tomonidan, hukumat tomonidan berilgan statistik ma'lumotlarga qaraganda bizni vazifamiz aynan kambag'allik masalasida 27%dan 2 marta biz demak kamaytirishimiz kerak degan bir majburiyatni olganmiz. U ham bo'lsa 27%dan 14%ga tushirishimiz kerak. Lekin undan keyin mana yaqinda aytildiki, aynan statistik ma'lumotlar noto'g'ri edi. Hattoki iqtisodiy o'sishni ham biz masalan qanday hisoblaganimiz, qayerdan bu raqamlarga kelib chiqqanini biz bilmaymiz.
Hozir masalan korrektirovka qilingan, masalan, hozir 5.7, 5.7% va kelajakda 2023-yilgacha hatto 6%dan o'sish bo'ladi degan bu boshqacha bir ma'lumotlar va umuman olganda mana statistik ma'lumotlarni hozir yana ham hali shaffofroq, yana ham hali real ahvolni ko'rsatib beradigan darajaga olib kelinishi ham bu katta bir islohot aslida. Va mana o'sha kambag'allik masalasida aynan shu yerga mana qarasak shu jihatiga 27%, 14%, hozir biz 10-15% deyapmiz. Hukumat aytayapti 12-15 shu oralig'ida 15%dan oshmagan. Men nazarimda 15% u baribir aynan biz o'ta kambag'allik haqida gapiryapmiz. Chunki yana bir bor aytaman, yana bir muhim jihati istalgan iqtisodda aynan rivojlanayotgan mamlakatlarda ham xuddi shunday aynan Gini koeffitsient degan narsa bor. Bu iqtisodda aynan daromad tengligi qanchalik ta'minlangan. O'zbekistonda yana Jahon bankining o'sha statistikasiga qarasa 2003-yilda oxirgi marta bu ko'rsatkich ko'rsatilgan ekan. Hozir internetga ham kirsangiz shuni topasiz 2003. Biz hozir 2020-yilda. Qiziqda masalan bu haqda hozir qanday ma'lumot bor? O'sha 2003-yilda bizda 35.5-3% edi. Bu degani aynan Gini koeffitsient 0 dan 100% gacha. 0 bu demak yo'q. 100% yo 0 dan 1 gacha da mana. Biz demak 0.3. Boshqa mamlakatlar bor, gap shundayki, boyroq mamlakatlar bor, ularning Gini koeffitsienti yuqoriroq bo'lishi mumkin. Demak, mamlakatda tengsizlik yuqori. Boy bo'lgani bilan tengsizlik. Demak, kimdir o'ta kambag'al yashayapti, kimdir o'ta boy yashayapti. Juda ham tafovut katta. Mana shu aynan bu ham bir ijtimoiy, iqtisodiy va ba'zi siyosiy ham masala bo'lib ketishi mumkin. Aynan bu tafovutni sekin, asta, demak, o'sha bir qisqartirish va umuman olganda adolatni va tenglikni ta'minlash bu katta masala. Va bizni mana shu ish bozorimizda hamma gap shunda. Chunki O'zbekistonda O'zbekiston nisbatan yosh mamlakat, nisbatan emas, ancha yosh mamlakat, 60% aholisi yoshlar. Yoshlarni ish bilan ta'minlash kerak. Demak, demografiyaga qarasak, o'rta 1-2% masalan o'sish har yili bo'lsa agar, bu degani har yili bizda 500-600 ming kishi tug'iladi va yana qancha shuncha odam yana mehnat bozoriga ham kirib boradi. Bu prezident tomonidan ham aytilgan, avval aytilgan gapida albatta bu juda katta, bizga bu O'zbekiston uchun bu yaxshi, odamlar tug'ilyapti, juda yaxshi, lekin ularni boqish kerak. Va aynan boqish masalasida mana iqtisodiy bu yerda masala ish kuchi. Ish kuchi bo'lgandan keyin ish o'rinlari bo'lishi kerak. Shuning uchun bu yerda bitta yoki ikkita narsa emas, bir paket qanaqadir bir nechta iqtisodiy bir kompleks yondashuv bo'lishi kerak.